Barchaga salom. Biz Hasan va Nozanin bilan hozir issiq sovuq o'yinini o'ynaymiz. Men sizlarni issiq sovuq qilaman. Demak, siz xohlagan savolingizni berasiz. Men faqat sovuq yoki issiq deb javob beraman. Agar yaqinlashsangiz issiq, uzoqlashsangiz sovuq. 1 daqiqa ichida topa olsangiz, har biringizga 1000 AQSh dollaridan beraman. Bo'ldi. Javob. Javob. Topsa javob. Xo'p, vaqt ketdi. Xo'p, yeydigan narsa. Sovuq, Ichadigan narsa. sovuq, Kiyadigan narsa. sovuq, Siz ham ayting. Har kun ishlatamiz. Sovuq, Ishlatmaymiz har kun. Kunora ishlatamiz. Issiq. Ko'ramiz. Issiq, juda ham issiq. Hayvon. Sovuq, Reelsda, ana Instagram Reels. Issiq, issiq, issiq. Kino. Issiq. Ketdik. Xo'p, боевик. Issiq, sovuq, Melodrama. Issiq, sovuq, Xo'p, sevgi haqida. Komediyami? Komediya. Issiq, issiq, Xo'p, o'zbek film. Sovuq, Gollivud. Sovuq, Bollywood. Issiq, Va. O'xshatyapmi? Sovuq, Yer azali. Sovuq, Divanimizdan. Sovuq va vaqtimiz tugadi. Vaqtimiz tugadi. Bu "O'g'irlanmagan kelin" kinokartinasi. Aytmoqchi turdi shuni. Pullar yonimda Eng bor. yaxshi ko'rgan filmim. Qayta qayta. Yana bitta Yo'q. o'ylayman.